O'sha tunda men orzu qilgan oq oqshom qop-qora do'zaxga aylanishini tushimda ham ko'rmagandim. Chimildiq. Har bir qizning orzusi. Kuyov bolaning kirib kelishini yuragim dukillab kutardim. Lekin u kirib qo'limdan ushlaganida uning ko'zlaridagi o'sha dahshatli o'zgarishni ko'rib qonim muzlab qoldi. Og'zidan oqayotgan ko'piklar, yerdagi tipirchilashlar. Men erimni o'lyapti deb o'yladim. Lekin eng dahshatlisi bu emas ekan. Eng dahshatlisi o'z aybini yopish uchun mening pok nomimga loy chaplashgani bo'ldi. Bugun men sizga bir kechada ham beva, ham badnom bo'lgan kelinchakning qismatini so'zlab beraman. Assalomu alaykum, mening qadrdonlarim, Hikoyachi Momo kanalining aziz muxlislari. Dunyoda inson uchun eng og'ir narsa nima bilasizmi? Bu ishonchning sinishi va tuhmat ostida qolishdir. Bugungi hikoyamiz qahramoni o'z baxtini topdim deb o'ylagan, ammo taqdirning ayovsiz o'yiniga duch kelgan sodda bir qiz haqida. Bu voqea sizni yig'latishi, g'azablantirishi va chuqur o'yga toldirishi aniq. Videomiz kengroq tarqalishi va haqiqat yuzaga chiqishi uchun iltimos, bir dona like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Qani, unda boshladik. Mening ismim Aziza. Yoshligimda hamma qizlar kabi men ham oq libos, chiroyli to'y va vafodor yor haqida orzu qilardim. Maktabni bitirgach, oilamizga yordam bo'lsin deb to'quvchilik sexiga ishga kirdim. Oddiy qiz edim, mehnatdan qochmasdim. Hayotim bir tekisda, sokin o'tardi. Lekin taqdirning burilishlari kutilmagan joyda bo'lar ekan. Kuz oqshomlaridan biri edi. Ishda ushlanib qoldim. Tashqariga chiqqanimda qosh qorayib qolgan, ko'chada transport siyraklashgandi. Sovuq shamol etimni junjiktirardi. Yo'l chetiga chiqib mashina to'xtatishga urindim. Shu payt yonimda oppoq zamonaviy mashina kelib to'xtadi. Oynasi tushirilib, ichidan kelishgan, muloyim chehrali yigit ko'rindi. Yaxshi qiz, kech bo'lganda qiynalib qolibsiz, o'tiring, manzilingizga tashlab qo'yaman, dedi u. Ovozi shunchalik ishonchli va samimiy ediki, men ikkilanmay o'tirdim. Bu aziz aka edi. Yo'l bo'yi u bilan suhbatlashdik. U o'zini juda madaniyatli tutardi. Qayerda yashaysiz? Ishdan kech qaytyapsizmi, deb hol-ahvol so'radi. Uyimga yetib kelganimizda rahmat aytib tushib qoldim. Lekin bu tasodifiy uchrashuv emas ekan. O'sha kundan boshlab Aziz aka har kuni mening yo'limdan chiqadigan bo'ldi. Ishdan chiqishimni poylar, meni uyimga kuzatib qo'yardi. Sizni ko'rmasam turolmayman, Aziza, derdi u ko'zlarimga tikilib. U menga shunday g'amxo'rlik qilardiki, har kuni shirinliklar, gullar, kichik sovg'alar. Men bunday e'tiborni hech qachon ko'rmagan edim. Oddiy to'quvchi qiz uchun bu xuddi ertakdagi shahzodaning tashrifidek tuyulardi. Men unga bog'lanib qoldim. Unga ishondim. U mening tayanchim, himoyachim deb o'yladim. Menday baxtli qiz bu dunyoda yo'q deb o'ylardim o'shanda. Oradan ko'p vaqt o'tmadi. Aziz aka so'zda turdi, uyimga sovchilarni jo'natdi. Ota-onam ham uning oilasini o'zini ko'rib, yaxshi joy ekan, kuyov bola aqlli ekan, deb rozi bo'lishdi. To'y taraddudi boshlandi. Men bulutlarda uchardim. Dugonalarim havas bilan qarashardi. Qanday baxtli, shunday boy va kelishgan yigitga turmushga chiqyapti, deyishardi. Lekin qaniydi o'shanda bu tilla qafasning ichida qanday sir yotganini bilganimda edi. To'yimiz dabdabali o'tdi. Hamma xursand, o'yin-kulgi. Men oq libosda Aziz akamning yonida turib, o'zimni malikalardek his qilardim. Faqat ba'zida Aziz akamning ko'zlarida g'alati bir xavotir, qo'llarida esa bilinar-bilinmas titroq borligini sezardim. Hayajonlanayotgandir-da, deb o'yladim. Kech tushdi. Mehmonlar tarqaldi. Bizni chimildiqqa kuzatishdi. O'sha xona, shamlar yoritgan, gullar bilan bezatilgan xona. Men uni umr yo'ldoshim sifatida, halolim sifatida intiqlik bilan kutardim. Eshik ochilib, Aziz akam kirib keldi. "O'tiribsizmi, jonim?" dedi u menga yaqinlashib. "Charchamadingizmi? Azizangiz ezib qolmadimi?" "Yo'q," dedim sekin, yuzimni to'sib.
U yonimga o'tirdi. Qo'llarimdan tutdi. Uning qo'llari muzdek edi va qaltirardi. Men boshimni ko'tarib unga qaradim. "Aziz aka, tinchlikmi? Mazangiz bo'lmayaptimi?" deb so'radim. Shu payt dahshatli narsa sodir bo'ldi. Uning ko'zlari birdaniga tepaga ketib qoldi. Oqoq ko'zlari ko'rindi. Qo'llaridagi qaltiroq butun tanasiga o'tdi. A degan g'alati tovushlar chiqara boshladi. Men qo'rqib ketdim. O'rnimdan turib ketdim. "Aziz aka! Aziz aka!" Bir soniya o'tmay u g'ubillab yerga yiqildi. Gilam ustida xuddi baliqdek tipirchilay boshladi. Oyoq-qo'llari tartibsiz harakatlanar, og'zidan oppoq ko'piklar toshib chiqardi. Tishlari g'ichirlab, jag'lari qulflanib qolgandi. Men hayotimda bunday manzarani ko'rmagan edim. Qo'rquvdan qotib qoldim. U o'lyapti deb o'yladim. "Yordam beringlar. Kim bor? O'lib qoladilar" deb bor ovozim bilan chinqirdim. Chimildiqdan otilib chiqdim. Mening ovozimdan hovlidagi yangalar, onasi, qaynonam yugurib kelishdi. Ular xonaga kirib yerdagi manzarani ko'rishdi. Men qaynonamning yuziga qaradim. U hayron emasdi. U qo'rqmagan edi. Uning yuzida faqat g'azab va shoshqaloqlik bor edi. "Qoshiq! Tezroq qoshiq olib kelinglar. Tili orqaga ketib qoladi" deb baqirdi qaynonam yangalarga. Men burchakda titrab qaqshab turardim. "Nima bo'ldi? Bu nima?" deb so'radim yig'lab. Qaynonam menga o'qrayib qaradi-da, "Aziz akangni tutqanog'i, epilepsiya bor-ku, bilmasmiding? Nega baqirasan, elga sharmanda qilib" dedi. "Bilmasmiding?" Bu so'z boshimga gurzi bilan urgandek bo'ldi. "Yo'q, men bilmasdim. Hech kim menga aytmagan edi" dedim pichirlab. Ular Aziz akamning og'zini ochib, qoshiq tiqishdi, yuziga suv sepishdi. Bir amallab o'ziga keltirishdi, lekin u baribir holsiz, karaxt edi. Tez yordam chaqirishdi va uni jonlantirish bo'limiga olib ketishdi. Men o'sha kecha u uyda qololmadim. Ko'z oldimdan Aziz akamning o'sha holati, og'zidan chiqqan ko'piklar ketmasdi. Lekin undan ham og'irrog'i qaynonamning menga qilgan muomalasi va bu sirni mendan yashirishgani edi. Meni aldashgan edi. Kuyov kasalxonada, men esa qo'rquvdan dag'dagʼ titrab, ota-onamning uyiga qochib ketdim. O'sha tunda ota uyimga kirib borganimda, onamning rangi oqarib ketdi. "Nima bo'ldi, bolam? Tinchlikmi?" Men bo'lgan voqeani aytib berdim. Onam va dadam shokka tushdi. Ertasi kuni kennoyim surishtirgani shifoxonaga, doktorlarga chiqdi. Haqiqatni bilishimiz kerak edi. Va dahshatli haqiqat oydinlashdi. Aziz akam shunchaki kasal emas, u uchyotda turadigan, ruhiy va asab kasalliklari dispanserida ro'yxatda bo'lgan og'ir bemor ekan. Uning tutqanog'i juda og'ir shaklda bo'lib, nasldan naslga o'tish xavfi bor ekan. Bu xabarni eshitib, ota-onam qat'iy turishdi. "Bo'ldi, qizim. Sen u bilan yashamaysan", dedi dadam. "Bular seni aldashibdi. Sog'lom qizimni nogiron qilib qo'yishmoqchi ekan. Ertaga sendan tug'iladigan bolalar ham shunday bo'lsa, bir umr kuyib o'tasanmi? Biz quda tomonga to'yni to'xtatishimizni, qizimizni qaytarib bermasligimizni aytdik. Lekin ular shunchaki taslim bo'lishmadi. Ular o'z ayblarini, o'g'lining kasalligini yashirish uchun eng pastkash, eng iflos usulni tanlashdi. 1-2 kun o'tmay mahalla-ko'yda, qarindoshlar orasida mishmishlar tarqala boshladi. Kelin bekorga ketib qolmabdi. Kuyov bola to'y kuni kelinni haydab yuboribdi. Nega deb so'raganlarga qaynonam va uning qarindoshlari, chunki u qiz bola emas ekan. Pok chiqmadi. Shuning uchun o'g'limning mazasi qochib qoldi. Shuning uchun uni uydan haydadik deb jar solishibdi. Bu gapni eshitganimda yer yorilmadi, men kirib ketmadim. Tuhmatning yuki toshdan og'ir ekan. Mening pokligimga, nomusimga til tekkizishdi. O'zlarining kasal o'g'lini oqlash uchun meni, gunohsiz qizni qurbon qilishdi. Ular aldaganini odamlar bilmasligi kerak, ayb kelinda bo'lsin deb o'ylashgan ekan.
Ota-onam kuyib ketishdi. Dadam yig'ladilar. Mening qizim pokiza. Buni isbotlaymiz, dedilar. Lekin el og'ziga elak tutib bo'lmas ekan. Gap bir marta tarqaldimi, u qora dog' kabi yopishib qolarkan. Men bu gap so'zlarga, odamlarning shubhali qarashlariga chiday olmadim. Ko'chaga chiqishga uyalardim. Go'yo hamma mening ortimdan ana o'sha buzuq kelin deb pichirlayotgandek tuyulardi. Oxiri chidolmay boshqa shaharda yashaydigan opamning uyiga ketib qoldim. O'z uyimdan, ota-onamdan qochdim. Mana oradan 2 yil o'tdi. Men haligacha o'z uyimga, tug'ilib o'sgan mahallamga borganim yo'q. Yuragimdagi og'riq hali ham yangidek. Ba'zida o'ylayman, nega? Nega Aziz aka menga o'zi aytmadi? Agar u menga boshida rostini aytganida, balki men tushunarmidim. Balki sevganim uchun kasalligiga ham rozi bo'larmidim. Yo'q, u ham, uning oilasi ham meni inson o'rnida ko'rishmadi. Ular meni shunchaki sog'lom kelin, o'g'liga qaraydigan enaga sifatida ko'rishgan ekan. Menga eng alam qilgani kasallik emas, xiyonat va tuhmat bo'ldi. Eshitishimcha, Aziz akani oradan ko'p o'tmay yana uylantirishibdi. Birinchisi yomon chiqdi, endi yaxshisini olamiz, deyishibdi. Lekin Xudo bor. Haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Uning ikkinchi xotini ham bir oyga bormay qochib ketibdi. U ham bor gapni bilib qolgan. Kuyovning tutqanoqlari tutganini, ahvoli og'irligini ko'rgan. Va hamma narsa oshkor bo'ldi. Endi butun el-yurt bildi. Aziz aka haqiqatan ham kasal ekanligini, mening aybsizligimni, o'sha paytda qilingan gaplar tuhmat ekanligini hamma tushundi. Haqiqat ochildi. Odamlar endi bechora qizga tuhmat qilishgan ekani, u haq ekan deyishyapti. Lekin bu meni baxtli qildimi? Yo'q. Sindirilgan piyolani yelimlab bo'lmaydi. Mening singan ko'nglimni, to'kilgan ko'z yoshlarimni, o'tgan 2 yillik azobli hayotimni kim qaytarib beradi? Men baxtsiz bo'lib qoldim. Erkaklarga, sevgiga ishonchim so'ndi. Yaxshi ko'raman degan so'zning ortida qandaydir manfa, yolg'on yashiringandek tuyulaveradi. Azizlarim, opa-singillarim, mening hikoyam sizga ibrat bo'lsin. Birinchidan, turmush qurishdan oldin, albatta, bo'lajak turmush o'rtog'ingizning sog'lig'i, oilasi haqida yaxshilab surishtiring. Tibbiy ko'rik bu shunchaki qog'ozbozlik emas, bu sizning kelajagingiz kafolati. Ikkinchidan, hech qachon, hech qanday holatda birovga tuhmat qilmang. Ayniqsa qiz bolaning sha'niga. Bu og'ir gunoh. Bir insonning hayotini barbod qilib, o'z aybingizni yashira olmaysiz. Haqiqat baribir suv yuziga chiqadi. Hozir men sekinasta hayotga qaytyapman. Ishlayapman, o'qiyapman. Lekin qalbimning bir chekkasida hamisha o'sha chimildiq kechasining qo'rquvi yashaydi. Men Aziza baxtsizlikdan kuch olgan, tuhmatlardan omon qolgan qizman. Va ishonamanki, bir kun kelib mening ham chinakam, yolg'onsiz baxtim topiladi.